shunaqami? Reaksiya qoldirsanglar ko'p bo'l video olib ko'rsatamiz sizlarga. Shahzoda ateliyesiga keldik bular bilan. Mana. Sizlarga yana qiziq-qiziq video olishimizni xohlasangizlar. Voy avariya. Reaksiya qol. Mana uyg'ondi. Hadicha yo'qotdi Milanaga, lekin Hadicha Milanaga qaramayotganiga hayron. Milana. Mimi. Milana. Hadi. Oksho shundaki. Ban. Qadasanga sabr bersin, kim bo'lsin? Qani. Oq qilaymi? Hali endi Milana, ke. Ke. Shuncha bo'lgan. Ke. Bitta chapa. Qilingizlar, yetadi. Ha, Milana. Voy, qani senga nima beryapti? Voy. Endi oq qilib qo'y, oq qilib qo'y endi. Oq bering. Ke. Senga ham berib otdi, qara Milana. Milana senga ham berib otdi. Ke. Rahmat. Rahmat deb qo'y. Ana ada keldi. Rahmat. Ada. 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 Doim Hadicha Krayli. Hadicha. Hadicha. Bechora Hadicha gapirmaydi-da, Krayli. Shahzoni oldiga kelgan safarimiz qaridi. Biz sekin-astalik bilan saflanib ketmoqdamiz.